assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang doimiy bosh og'riqlari rematizmni davolashda immunitetni oshirib berish va ko'rishni tiklash butun organizmni восстановление qilib beradigan alxadiya mahsulotlardan xarid qilishingiz mumkin soch soqol o'stirish uchun minoksidil mahsulotlari 5 10 o'n besh meda qurtlardan 100% xalos bo'lish uchun semirtirish mahsulotlari va sport <laughs> pitaniyalarini xarid qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan joynamoz tasbeh misvoz zam suv atir barcha barcha mahsulotlarni xarid qilishingiz assalomu alaykum aziz muxlis zelenskiy g yetti sammitida onlayn ishtirok etadi ukraina prezidenti vladimir zelenskiy yettilik guruhi davlatlarining yaponiyada o'tadigan sammitida onlayn tarzda ishtirok etadi ma'lum qilinishicha zelenskiyning sammitda ishtirok etishini yaponiya hukumati ham tasdiqlagan yaponiya bosh vaziri fumio kisida shu yilning 21 birinchi mart kuni kiyevga tashrif buyurganda ukraina yetakchisini uch kunlik sammitda ishtirok etishga taklif qilgan ma'lumot uchun mazkur sammit yaponiyaning xirosima shahrida 19 21 yigirma birinchi may kunlari bo'lib o'tadi sammitga katta yettilik guruhi davlatlaridan tashqari avstraliya braziliya vyetnam hindiston indoneziya ittifoqi janubiy koreya rahbarlari ham taklif etilgan uchrashuvning asosiy mavzulari mintaqaviy masalalar jumladan ukraina hind tinch okeani mintaqasi tayvan atrofidagi vaziyat global janubiy mamlakatlar bilan hamkorlik yadroviy qurollarni cheklash iqtisodiy va oziq ovqat xavfsizligi muammolari bo'ladi shuningdek unda rossiyaning olmoq eksportiga nisbatan sanksiya joriy qilish masalasi ko'rib chiqilishi ham ma'lum qilingan